Uchun zo'r yangilik. Endi avtomobil raqami o'rniga ismingizni yozib olsangiz bo'ladi. Bu haqda hukumat qarori qabul qilindi. Demak, endi yo'llarda davlat raqami sifatida ism yozilgan mashinalarni ham ko'ramiz. Xo'sh, bu qanday tartibda amalga oshiriladi? Hozirgi lavhamizda shu haqda so'z bor edi. Haqiqatan 2026-yil 1-yanvardan boshlab mamlakatimizda ana shunday tartib joriy etiladi. Bu haqda hukumat qarori qabul qilindi. Qarorga asosan 2026-yil 1-yanvardan boshlab avtomototransport vositalari uchun istalgan harf va raqamlar kombinatsiyasiga ega bo'lgan davlat raqam belgilari yagona oshirilgan to'lov evaziga jismoniy va yuridik shaxslarning to'g'ridan-to'g'ri elektron murojaatiga asosan beriladi. Jismoniy va yuridik shaxslar onlayn rejimida uzluksiz ravishda yangilanib turadigan yagona ochiq ma'lumotlar bazasida bo'sh turgan davlat raqam belgilarini yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalarining ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'linmalarida joylashgan infokioskalar yoki O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatining mobil ilovasi hamda rasmiy veb-sayti va O'zbekiston Respublikasi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali tanlab olishlari mumkin bo'ladi. Demak, ushbu sanadan boshlab yurtimizda har bir odam o'z xohishiga ko'ra mashinasi uchun noyob raqam olishi mumkin. Bunda o'ziga xos tartib-qoida va shartlar mavjud. 2025-yil 1-oktyabrdan boshlab istalgan harf va raqamlar kombinatsiyasiga ega bo'lgan davlat raqam belgilarini berish yagona oshirilgan to'lov miqdori UzAvtomoto belgi davlat unitar korxonasi tomonidan belgilanadi. Aholining talab va takliflaridan kelib chiqqan holda avtomototransport vositalari uchun 6 tagacha harf va raqamlar kombinatsiyasidan iborat bo'lgan, ya'ni noyob davlat raqam belgilarini ochiq kim ochdi elektron savdolari o'tkazish orqali beriladi. Unda noyob davlat raqam belgilari amaldagi davlat raqam belgilarini takrorlamasligi, qonunchilikka va axloqiy normalarga xilof ma'noga ega bo'lmasligi kerak bo'ladi. Bundan ko'rinib turibdiki, demak, ismidagi harflar soni 6 tadan ko'p bo'lgan insonlar bunday noyob raqamni ololmaydi. Bir xil ismdagi odamlarning esa faqat bittasi bu belgini olish imkoniyatiga ega. Maqsuda Shrimboyeva, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Davom